Anchadan beri bunaqa jang ko'rmagan edim. Pyotr Yan yangi chempion, avval ham chempion bo'lgandi. Revanshda Merab Dvalishvilini mag'lubiyatga uchratdi. Fantastik to'qnashuv. Mana Jo Rogan, DC hamda Jon Anik taassurot bilan gaplashyapti. Merab Dvalishvili bu haqiqatdan kardio mashina. Shuncha talofatdan keyin Pyotr Yan unga o'sha burnini sindirdi, qoshini yordi, qovurg'asini sindirdi, lekin u oxirigacha kurash olib bordi. Pyotr Yan ustunlik bilan g'alaba qozondi, take downlar qildi. Merabning, UFC rekordchisining take downlardan himoyalandi va стойка da ikkalasi ham dahshat urishdi. Oxirgi sekundlargacha to'liq 5 raund yuqori temp. Pyotr Yan judayam shov-shuvli qaytish qildi va new yangi chempion 61 kilogrammda UFCda. Ularni trilogiyasi.